Assalomu alaykum. Biz Xuday Xuliflar oilasi Merin Hills kompaniyasida faoliyat yuritib kelamiz. Mana bugun biz kuzgi marafonni, ya'ni kuzgi poyga aksiyasini yutib, O'zbekistonda eng qadimiy shahar bo'lgan, ziyoratgohlarga boy bo'lgan, 7 pirlar makoni vatani bo'lgan Buxoro shahriga kelib joylashdik. Bu mehmonxonada biz juda ham ajoyib shart-sharoitlardan xursandmiz. Avvalambor bu faoliyatni bizga yoqqan tarafi shuki, har bir faoliyat yuritayotgan tadbirkorni qo'llab-quvvatlash kompaniya tomonidan mana shu yaxshi dam mehnatga hamdam yo'sinda aksiya tashkillashtirilgan. Buning uchun biz kompaniyadan albatta minnatdormiz. Mana bugun kelib joylashdik mehmonxonalarga. Xudo xolasa bugun ziyoratgoh joylarini mazza qilib aylanamiz. Albatta sizlar kuzatuvda bo'linglar. Xudo xolasa bizlarni juda ajoyib sayohatlar kutmoqda. Assalomu alaykum. Bizni tomosha qilib turgan shogirdlarimiz, ustozlarimiz, mana biz Merin Health kompaniyasi tomonidan Buxoro-i Sharifga kelib, 5 yulduzli mehmonxonada dam olishni boshladik. Bugun birinchi kunimiz. Hayotda nimani orzu qilsangiz, albatta o'sha orzularga erishar ekansiz. Qanaqa mehnat qildik, bilib-bilmasdan mana shunaqangi sayohatlarni, yutuqlarni, promotionlarni yutganimizdan avvalambor Allohga shukronalik keltiraman. Bugun ziyoratgoh joylarda bo'lamiz. Bizni tomosha qilib turgan har bitta insonga alangalik Buxorodan salom yo'llaymiz. Keyingi safar katta komanda bilan kelish nasib qilsin. Men bu sayohatga kelishdan juda ham kuchli xohish istagim bor edi. Oldingi ustozlarimdan va hozirgi ustozlarimdan minnatdorman. Shu kompaniyaning rivoji uchun, insonlarga sog'lig'i uchun va daromad topish uchun har doim yordam berishga tayyorman. Biz go'zal bir shahrimizning Buxoro-i Sharifdamiz. Men bu kompaniyaga avgust oyida kirib kelganman. Avvalambor men mahsulotlarini ichib juda ham katta natijalarga ega bo'ldim. Tarmoqli marketingga men birinchi marta qatnashishim, oxirigacha boraman degan umiddaman. Merlin Health kompaniyasi juda ham ajoyib. Xursandman shu kompaniya a'zo bo'lganimdan. Mana shu sohaga meni olib kirgan ustozlarimga rahmat aytaman. Bitta kasbda ishlayotganimdan xursandman. Buxoro viloyati Buxoro shahridagi Bahouddin Naqshband ziyoratgohiga keldik. Bu yerga kelishimizga sababchi bo'lgan Merin Health kompaniyasiga avvalambor minnatdorchiligimizni bildiramiz. Merin Healthda imkoniyat juda katta, lekin shu imkoniyatlardan foydalangan bor, foydalanmagan bor. 14 yildan beri mana shu tarmoqli marketing sohasida ishlayman. Bir nechta kompaniyaga ishlaganman, lekin Merin Healthda aynan hozirgi davrdagi biznes deb hisoblayman va Merin Health bilan biz uzoq kelajagimizni ko'ra olganimiz uchun hamkorlik qilamiz va qisqa muddatda mana shu kompaniya bizga qo'ygan aksiyadan foydalandik. Kompaniya rahbariyatiga, ustozlarimizga minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz. Mana bugun Buxoroga keldik. 3 kun 3 yulduzli mehmonxonada dam olish uchun kompaniya bizga shunaqa imkoniyatlar yaratib bergan ekan, biz nima uchun ishlamaymiz? Ishlashimiz kerak, to'g'rimi Azizjon? Nima deysiz? To'g'ri. Shuncha vaqtdan beri ziyoratgohlarga borganmiz yo'q, lekin e'tiborli bo'lmaganmiz. Kompaniya Marian Hills'ga Ming rahmat, buni ustozlarimizga, O'tkir akamga. Mana shu sohaga olib kirganlar, mani o'zimni qanaqa tushunishimni yoki o'zimni tanishim uchun menga fursat berib, Allohga shukr, bu odamni yordami bilan men o'zimni tanidim. Men dam olayman, men oilam bilan bo'layman. Bu uchun kompaniyaga ming kattadan katta rahmat va liderlarimizga albatta O'tkir akamga rahmat.
Merhaba, Hens kampanyası tomonidan berilgan shunaqa zo'r imkoniyatdan foydalanib, ustozlarimiz bilan birgalikda, hamkorlar bilan birgalikda bugun mana shu Buxoro shahriga tashrif buyurdik. Men buning uchun o'z minnatdorchilik bildiraman o'zim ustozim Nargiza Mahmudovaga va bundan tashqari kompaniyamizning prezidenti Arman Taskinbayev Aydosovich berayotgan imkoniyatlar uchun minnatdorchilik bildiramiz. Bunaqa joylarga kelishga hamma loyiq, faqat mana shu kompaniya bergan imkoniyatlardan foydalansangiz bo'ldi. Marina Hills korporatsiyasida 3 oy bo'ldi faoliyat boshlaganimga. Hozirda oltin menejerman. Biz kuzgi poyga o'yinida komandamiz bilan birgalikda yutib, g'olib bo'lib kelganmiz. Hozir komandadan 10 kishimiz. Maza qilib dam olyapmiz. Mana bugun ham ziyoratlar qilyapmiz. Men o'z minnatdorchiligimni bildiraman korporatsiya prezidenti Arman Taskinbayevga va barcha uni ta'sischilariga. Xudo xolasa biz niyat qildik, kelasi safar albatta Vietnam aksiyasini butun komandamiz bilan yutib borish niyat qildik va albatta O'zbekistonimizda shunaqa chiroyli joylari bor. Butun dunyodagi barcha hamkorlarimizni taklif qilamiz. Keling, mana Samarqand, Buxoro kelib ziyorat qilishingiz mumkin. Juda ham go'zal maskanga sizlarni taklif qilamiz. Rahmat hammangizga, sog' bo'linglar.